Sen qarimagansan. Ha, qarimadim. Yoshsan. Osilib yotibman. Ha, man qaridim. Nechiga kirdingiz? Siz necha yoshingiz? 94. 80 nechi? Yo, siz. 80. 80dan oshdim deyish qilib. Man ham 80dan oshdim. Siz 90dan oshdingiz. Manmi? Ey, bilmayman. Man Shirin. 84ga kirdim man. 84ga kirgan bo'lsang, man 90ga borib qolmanda. Ey shirin. Ol, bolam, ol. 90dan oshganlar shekilli. 94. Ha? 94, 10 yosh katta. Qolmayman, boraman. Yaxshi. O'tirishingiz qiyinmi? Uzoq o'tirishsa o'tira olmasangiz kerak. Charchagan bo'lsangiz borib yotavering deyman. Man yotavermayman. Da? Nima qilasiz? Yurasizmi? O'tiraman. Narvon ko'tarib yuradilar bular. Ko'proq o'tiraman. Anta narvon ko'rsalar oladilar-yu, podvalga olib chiqib qo'yadi. Yotmayman. Man yotaman. Man yotib televizor ko'raman, o'tiraman, yotaman, yuraman. Jonim, asalchik, asal. Qanaqa shirin. Potizurilar salom etishdi sizga. Potizuri, Saida hamma salom etdi. San ham salom degin manda. Xo'p, Kelsin. Asalchik. Xudo xohlasa kelishadi. Asalchik bo'lib o'tiribsizmi? Asalchik bo'lib? Ha, o'tiribman. Kim keladi deb o'ylab o'tiraman. Jonim. Ha, ol, ol. Ol, mana bundan ye. Ol. Ol. Qani bu охотничий kolbasaga o'xshaydi.